Dasturimiz davom etadi. Oliy Majlis Senatining 17-yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni muhokama qilinib ma'qullangandi. Davlatimiz rahbari mazkur qonunni imzoladi va u bugundan, ya'ni 3-avgustdan kuchga kirdi. Mazkur qonunga ko'ra, endi emlashdan o'tishni rad etgan xodimni ishdan chetlatishga ruxsat berilmoqda. Xo'sh, qonun bilan yana nimalarga o'zgartishlar kiritilmoqda? Bu haqda navbatdagi lavhamizda. Bugungi kunda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni dunyo miqyosida 200 millionga yaqin bo'lib, kunlik kasallanish holatlari soni o'rtacha 500 mingdan ortiqni tashkil etmoqda. Xususan respublikamizda ham mazkur infeksiya bilan kasallanganlar soni tobora ortib boryapti. Bunday holatlarning kamayishiga erishish, yangi to'lqinlar bilan kasallanishlarning oldini olish maqsadida yurtimizda koronavirusga qarshi emlash ishlari ham jadallik bilan olib borilmoqda. Biroq vaksinalar haqidagi mishmishlarga ishonib, emlanishdan bosh tortayotganlar ham uchramoqda. Bu esa kasallanganlar sonining ko'payishiga olib kelyapti. Koronavirusga qarshi kurashish va yangi kasallanish holatlarining oldini olish maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun bugundan kuchga kirdi. Qonun bilan Mehnat kodeksining 113 moddasiga o'zgarish kiritildi, ya'ni bunda ish beruvchi agar xodim emlanmagan bo'lsa, uni ishdan vaqtincha chetlashtiradi. Ya'ni lekin bitta masala, agar kuzatadigan bo'lsak, bevosita bu Senat tomonidan muhokama qilingan paytda ham fuqarolar tomonidan norozilikka sabab bo'ldi. Nimaga bunaqa holat bo'ladi? Ayrimlar hattoki ishdan chetlashtirishni, ishdan haydashni deb ham tushunishdi. Yo'q, aslida unaqa emas. Ya'ni ish beruvchi o'sha xodim vaksina olmagunga qadar undan u xodimni ma'lum vaqtgagina ishdan chetlashtiradi. Lekin ishdan chetlashtirildi degan bu haydaldi degani emas. Aynan ishdan chetlashtirilgan davr uchun ish beruvchi xodimga oylik to'lamaydi. Xodim qachonki emlanib, ishga qaytgandan keyin u yana o'zini ishini davom ettiradi. Bundan tashqari qonun bilan fuqarolar sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga ham o'zgartish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra, o'sha davlat bosh sanitariya vrachining qarori asosida aholini profilaktik emlashni o'tkazish joriy etilyapti. Ya'ni bu qanaqa bo'ladi? Bunda mana bilamizki, masalan, ma'lum bir yoshgacha bo'lgan bolalarni o'zini emlash kalendarlari bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, reja asosida doimiy ravishda endilikda fuqarolar koronavirusga qarshi emlash ishlari olib boriladi. Eslatib o'tamiz, koronavirusga qarshi kurashishning eng samarali usuli kasallikka qarshi emlanishdir. Agar vaksinatsiya ishlarida faol ishtirok etsangiz, o'zingiz va yaqinlaringiz salomatligini asrashga hissa qo'shgan bo'lasiz. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, yoshlar.